Endi hayotimda har xil vaziyatlar bo'lgan. Yaxshi kunlar, yomon kunlar. Bizni aslida bizni ajrashgan oiladanmiz. Men bitta narsadan juda ham xursandman. Men doim orzu qilganman hayotimda katta stolda butun oilamiz o'tirishni xohlardim. Adam boshqa mamlakatda, onam boshqa mamlakatda. Kichkina singlim boshqa joyda, otam boshqa joyda, men boshqa joyda. Lekin orzuga ayb yo'q dedi-ku. Orzu qilardim bitta stolda butun oilamiz o'tirishni xohlardim. Va men juda ham baxtli inson ekanman, orzuga yetishdim. Chunki 25 yildan keyin ota-onam yana birga